Assalomu alaykum. Turan bolik YouTube kanal a'zolari, mana bugun men sizlarga dimlama qilishni o'rgataman. Qo'l bola. Buning uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar: kartoshka, sabzi, piyoz, limon, sholg'om, chesnok, pomidor, go'sht, karam, zelen, piyozlar kerak bo'ladi. Men sizlarga hozir bitta-bitta o'rgataman qanaqa qilish kerakligini. Birinchi qozonimizga ozgina yog' solib olamiz. Qozonga yog'ni qizitib oldik. Endi birinchi mana bu go'shtni qozonga qora olamiz. Qozonimizga go'shtni sola olamiz. Go'shtimizni qorib olamiz. Yaxshi. Go'shtimizni qora olgandan keyin piyoz solamiz. Piyoz bilan yaxshilab qorib olamiz. Piyozimizni ham yaxshilab qorib olamiz. Keyin qolgan mahsulotlarni terib chiqamiz. Endi sabzimiz bilan shalg'omni terishni boshlaymiz. Bu Qashqadaryoning dimlamasi. Sabzimizni joylashtiramiz. Mazidan shalg'omni qo'ydik. Endi kartoshkamizga navbat keldi. Kartoshkamizni terib chiqamiz. Mana kartoshkamizni ham terib chiqdik. Endi hozir boshqa sabzotlarni terib chiqamiz. Har birining orasiga tuz sepish yodingizdan chiqmasin. Kartoshkaning ustidan svej pomidorimizni mana bunaqa teramiz. Endi limonni qo'yamiz, chunki limon solsangiz ham ovqatga ta'm beradi, ham zo'r pishadi, bori yumshoq bo'lib. Limon lekin o'zining kislota chiqaradi, zo'r ishtahani ochadi. Mana limonni ham terib oldik. Endi ko'katlarni o'tamiz. Mana ko'katlarimizga navbat keldi. Chesnokni qo'yib oldik. Ko'katlarimizni terdik. Svej piyoz qo'shimchalarni terdik. Buni ustidan ozgina tuz sepib, zira sepamiz hozir. Keyin karam bilan dimlaymiz. Mana tab yarishi tuz sepdik, mana zirani sepdik. Endi karamni ustiga o'z dimlaymiz. Ozgina suv qo'shib. Karam bilan dimladi, chunki karam dim qaytaradi-da, boyqilan tirik pishishiga ham vitamin bor bo'lishiga yordam beradi. Mana endi ozgina suv solib dimlamamizni dimlab qo'yamiz. Mana suvimizni ham quyib oldik. Endi buni dimlab qo'yib, 1 soat past olovda pishirib olamiz. Hozir keyin sizlarga pishishini ko'rsataman.